AQSh Senatining xalqaro munosabatlar bo'yicha qo'mitasi dushanba kuni ishlab chiqqan rezolyutsiya loyihasida harbiy amaliyotlar 60 kun davom etishi kerakligi vaziyatga qarab bir oyga uzaytirilishi mumkinligi aytilgan. Rezolyutsiya loyihasida shuningdek amerikalik harbiy xizmatchilarning Suriyadagi quruqlik amaliyotida qatnashishini ham taqiqlash ko'zda tutilgan. Ayni paytda AQSh davlat kotibi Jon Kerri kongressmenlarni amerikalik askarlarning Suriyada quruqlik amaliyotida qatnashishi ehtimolini butunlay yo'qqa chiqarmaslikka chaqirdi. Avvalroq AQSh prezidenti Barak Obama Suriya rejimi o'z xalqiga qarshi kimyoviy qurol qo'llaganiga javoban bu mamlakatga harbiy chora qo'llash rejasi bo'yicha AQShning yetakchi kongressmenlari qo'llab-quvvatlovini olgandi. Shu bois Suriyaga qarshi harbiy chora qo'llash rezolyutsiyasi loyihasi kelasi hafta boshida AQSh kongressida jiddiy qarshilikka uchramasligi kutilmoqda. Qo'shma Shtatlar 21 avgust kuni Damashq atrofida Suriya rejimining buyrug'i asosida kimyoviy qurol qo'llaganini va buni oqibatida 1400 dan ziyod odam halok bo'lganiga oid ishonchli ma'lumotga egaligini bildirgan. Janob Kerriga ko'ra, Suriyadagi kimyoviy hujum insoniyatga qarshi sodir etilgan mudhish bir jinoyatdir va bunda jinoyat takrorlanishi oldini olish uchun dunyo hamjamiyati chora ko'rishi kerak. Ayni paytda Fransiya parlamentida ham bugun Suriyadagi vaziyat muhokama etilmoqda. Prezident Fransua Oland mamlakat deputatlarini Suriya rejimi o'z xalqiga qarshi kimyoviy qurol qo'llaganiga javoban bu mamlakatga qarshi harbiy amaliyot boshlash bo'yicha AQSh pozitsiyasini qo'llab-quvvatlashga chaqirdi. Ayni paytda Rossiya prezidenti Vladimir Putin agar Damashqning haqiqatan ham xalqiga qarshi kimyoviy qurol qo'llagani isbotlansa va BMT sanksiya bersa, Rossiya ham Suriya rejimiga qarshi harbiy amaliyot boshlash rejasini qo'llab-quvvatlashi mumkinligini ehtimoldan soqit qilmadi. Если у нас будут объективные, точные данные о том, кто совершил эти преступления, agar bu jinoyatlarni kim sodir etgani borasida qo'limizda objektiv dalillar bo'lsa, unda harakatga kirishamiz. Hozir taxminlar asosida biz u qilamiz, bu qilamiz deyish noto'g'ri bo'lar edi, dedi Putin. AQSh prezidenti Barak Obama 5-sentyabr kuni Rossiyaning Sankt-Peterburg shahrida katta 8-lik sammiti tegrasida Fransiya prezidenti Fransua Oland hamda Xitoy rahbari Si Szinpin bilan alohida uchrashish va Suriyadagi vaziyatni muhokama etishni rejalamoqda. Turkiya Bosh vaziri Rajab Toyyib Erdo'g'on o'z bayonotida Sankt-Peterburgdagi katta 8-lik sammiti Suriya masalasini muhokama etish uchun ahamiyatli tadbir bo'lishini ta'kidladi. Erdo'g'onga ko'ra, Turkiya Suriyaga qarshi har qanday koalitsiya tarkibida harakat qilishga tayyor. Tabii bizim şu anda bu G20 zirvesi bu konuları da görüşme bakımından çok çok önemli bir zemin olacak. G20 sammiti Suriya masalasi muhokamalari uchun muhim zamin bo'ladi. Ham ko'p taraflama, ham ikki taraflama uchrashuvlarda bu masalani ko'taramiz, dedi Turkiya bosh vaziri. O'z navbatida prezident Bashar al-Asad hukumatda kimyoviy qurol ishlatilganini rad etgan. Suriya hukumatiga ko'ra, kimyoviy hujumni isyonkorlar amalga oshirganlar. Birlashgan Millatlar tashkiloti bosh kotibi Ban Ki-mun Suriyada kimyoviy qurol qo'llanilgani borasidagi iddaolarni o'rganayotgan BMT inspektorlarining to'la-to'kis xulosalari 2 haftadan keyin e'lon qilinishini aytgan.